Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, navbatdagi mijozlarimiz buyurtmalari inshaalloh tayyor bo'ldi. Bitta 6 talik мокрый va bitta 6 talik коричневый Xitoy сырьё ga buyurtma bergan. Bu mahsulotimizga 5 yil garantiya beramiz, плюс 3 yillik servis xizmati bepul. Bularimizni issiqda olib ketsam, rezinalar erib, sassibi chiqarmaydi, qishda sovuqda ham rezinalar yorilib, ajrab ketmaydi. 100% garantiya beriladi. Garantiya berganligimiz sababli bu mahsulotlarimiz Tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan, nomerlarimiz 91lik 899 29 93 nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Qo'shimchasiga tagiga подушка lar ham buyurtma bergan. Bularimiz narxlari 2 million 400 mingdan boshlanadi va 5 yillik garantiyasi bor. Oynalar ham eng full variantda каленый oyna bo'ladi. Stol tagida ko'rib turibsiz, qo'shimcha stoli bor. Ya'ni pastga ham bemalol mayda-chuyda mahsulotlar qo'yishingiz mumkin. O'tiradigan stul tagida kreslari ham bor. Stulga o'tirganingizda rezinalar cho'kib qolmaydi. Asosiylikda xuddi mana shunday kreslar ushlaydi. O'zbekiston qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, viloyat markazidan, viloyat chekkasidan farqi yo'q. Stulni o'zini olsangiz ham, stolni o'zini olsangiz ham, manzilingizgacha bepulga, tekinga inshaalloh yetkazib beraveramiz.